bayroq. Ulug' maqsadlar sari boshlovchi buyuk mash'ala. U tiriklik mazmuni, tinchlik ramzi, umid timsoli. Unda har qalbning o'lmas xotirasi, buguni, kelajakka bo'lgan ishonchi bo'lsa, ne ajab. U bilan har lahza ruh baland, g'alaba hamroh. Beshakki unda yurtning ravnaqi, shodlik va farovonligi, taraqqiyoti aks etadi. Kuch-qudrat, g'urur va sadoqat ham aslida u baxtlarga asos, kamolga yondosh, muvaffaqiyat quyoshi u bayroq.